Yoshlar telekanalda davr yangiliklari bilan Sevara Nabiyeva. Assalomu alaykum. Siz mahalliy yoki xorij ta'lim muassasalarida tahsil olishni istaysizmi? O'quv markazlari kasbga qayta tayyorlash kurslari haqida ma'lumot olishnichi? Bularning barchasi poytaxtimizda ish boshlagan ta'lim va mutaxassislik ko'rgazmasida mujassam. Ko'rgazmaga qiziqish juda katta. Mazkur tadbir haqida eshitgan bilgan yoshlar mamlakatimizning turli nuqtalaridan kelishyapti. Ta'lim va mutaxassislik 18-chi xalqaro ko'rgazmasi kompleks tashkil etilgani bilan ahamiyatli, ya'ni unda yoshlar bir vaqtning o'zida oliy o'quv yurtlari, o'rta maxsus ta'lim muassasalari, o'quv markazlari, qayta tayyorlash kurslari bilan tanishishlari mumkin. Bu yerda mahalliy ta'lim muassasalari bilan bir qatorda Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa, Osiyo davlatlarining nufuzli oliy ta'lim muassasalari vakillari ishtirok etishmoqda. Ko'rgazmada shuningdek ta'lim dasturlari taqdimotlari ham o'tkazilmoqda. Ayni paytda biz Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ta'lim muassasalari haqida ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz. Amerikalik mehmon virtual o'quv sistemasi haqida to'liq ma'lumot berdi. Shuningdek, yoshlar AQShdagi ta'lim muassasalarining xalqaro reytingi, stipendiyasi, to'lov shartnomasiga qiziqishdi. Men biznes menejment yo'nalishiga qiziqaman. Hozirgi kunda til o'rganmoqdaman. Bu yerda Xitoy universitetlaridan biznes menejment yo'nalishida o'qish juda ham yoqdi. Menda bir yil vaqtim bor va ushbu vaqt orasida xitoy tilini o'rganmoqchiman. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, ko'rgazma o'z ishini 17 mart kuniga qadar davom ettiradi. Uning tafsilotlari bilan navbatdagi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. Jobir Asqarov, Bobur Nurmatov, Yoshlar. Ta'lim va mutaxassislik haqida gap ketganda shuni aytish kerakki, inson 5 yoshgacha umri davomida olishi mumkin bo'lgan 70% axborotni o'zlashtirar ekan. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, bola tarbiyasida bog'chaning o'rni muhim. Prezidentimizning qaroriga muvofiq maktabgacha ta'lim muassasalarini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash borasida zamonaviy tizim ish boshlamoqda. Xo'sh, bu qanday tizim? 1 fevraldan boshlab Toshkent shahridagi bolalar bog'chalariga tadbirkorlik subyektlari tomonidan tayyor ovqatlarni yetkazib berish bo'yicha tuman maktabgacha ta'lim bo'limlari bilan to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar tuzishga eksperiment tariqasida ruxsat berildi. Poytaxtimizning Yakkasaroy tumanida joylashgan 323 sonli maktabgacha ta'lim muassasasi ham tizim xodimlari, ota-onalar hamda o'z oziq-ovqat mahsulotlarini taqdim etayotgan tadbirkorlar bilan gavjum bo'ldi. Unda 5 ta korxona tomonidan menyuda belgilangan 1 va 2 taomlar tayyorlanib, yig'ilganlarga havola etildi. Bugungi tanlovni diqqat bilan kuzatdim. Hammamiz yeb ko'rdik. 5 ta nomerli ovqatlarni yeb ko'rdik. Bizga 5-chi nomerli ovqati juda ham yoqdi. 3-chi nomerliki bizga umuman yoqmadi. Chunki borshida kartoshkasini katta-katta qilib to'ragan. Unaqa bo'lmaydi. Uni bola qanaqa yeydi? Ota-onalarning tadbirkorlarga qo'ygan talabi aniq. Ya'ni ularning ertadan boshlab tumanning 4 ta maktabgacha ta'lim muassasasi bolalarga tayyorlaydigan ovqati tanlovda taqdim etilganidek sifatli va kaloriyali bo'lsin. Xuddi shunday tadbir poytaxtimizning Mirobod tumanida joylashgan 440 sonli maktabgacha ta'lim muassasasida ham o'tkazildi. Har doim ham biz qiziqardik, bolalarimiz nima bilan oziqlanadi bog'chada. Har birimiz o'zimiz tatib ko'rib, o'zimiz baho berib chiqdik. Mana shu bugungi tadbirda 1 o'rinni olgan korxonadan biz umidvormiz. Farzandlarimizga shirin, mazali va sifatli taomlar tayyorlab berishlarini ulardan so'rab qolamiz. Shuningdek, poytaxtimizning 3 tepa tumanida joylashgan maktabgacha ta'lim muassasalariga tadbirkorlik subyektlarini biriktirish, sifat talablariga va sanitariya gigiyena me'yorlariga javob beradigan oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish bo'yicha 6 ta tadbirkor o'zlari tayyorlagan taomlarni ishtirokchilar e'tiboriga havola qilishdi. Qatnashchilar taomlarning ta'mini, tarkibini ko'rib, ochiq ovoz berish yo'li orqali tanlov g'olibini aniqlashdi. Ko'pchilikda bu tajriba qachon ommalashtiriladi degan savol tug'ilishi tayin. Javob tariqasida shuni aytish lozimki, Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan ushbu sinov natijalari tahlil qilinib, Vazirlar Mahkamasiga taklif kiritiladi. Demakki, yaqin kelajakda bu tajriba butun respublika bo'yicha tashkil etilishi ko'zda tutilmoqda. Sifatni ta'minlashda raqobat birlamchi o'rin tutadi. Bugungi kunda davlat maktabgacha ta'lim muassasalariga qo'shimcha ravishda xususiy bog'chalar ham faoliyat olib bormoqda. Ana shunday xususiy maktabgacha ta'lim muassasasi poytaxtimizning 3 tepa tumanida ochildi. Davlatimiz rahbarining 2017 yil 9 sentyabrdagi maktabgacha ta'lim tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori soha rivoji yo'lida muhim dasturga amal bo'ldi. Qarorda ko'rsatilgan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida poytaxtimizning 3 tepa tumanida xususiy maktabgacha ta'lim muassasasining faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu yerda turli to'garaklar, kichik muzey, kutubxona, ma'naviyat va ekologiya xonalari ham tez kunlarda jajjilar ixtiyoriga topshirilishi rejalashtirilayotgani ta'kidlandi.
арифметика o'rgatishadi, unchalar ko'p. Ingliz tili o'rgatishadi. Yana ovqatlar juda ham shirin. Sizga nimasi yoqdi? Bu yerda ko'p dars qilishar ekan, bu yer chiroyli ekan. Ana shu unday maktabgacha ta'lim muassasalari, demak 30 ga yaqin Uchtepa tumanida tashkil etilish rejalashtirilgan. Yakka tartibli xonadonlarda bundan tashqari esa demak tuman hokimligi tomonidan yer ajratilishi hisobiga xususiy davlat sherikchiligi asosida demak 10 ga yaqin maktabgacha ta'lim muassasalari tashkil etiladi. Rivojlanishni, taraqqiy etishni istaymizmi? Unda innovatsiyalarga tayanishimiz, innovatsiyalarni hayotimizning ajralmas qismiga aylantira olishimiz lozim. O'zbekistonda aql mahsuli bo'lgan ishlanmalarga bugun qay darajada e'tibor qaratilyapti? Innovatsiyalar ixtiro qilinyaptimi? Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bu yaratilgan robotim Vale deb nomlanadi. Ya'ni asosiy qilib beradigan vazifalardan biri bu uy bekalari uchun yordam sifatida yaratdim. Ya'ni bu hozircha oddiy ko'rinishi, ya'ni maketi hisoblanadi. Bunga yana ko'plab funksiyalar qo'yish niyatidaman. Xudo xohlasa, yaqin kunlarda bunga sun'iy intellekt o'rnatish arafasida turibman. Ya'ni u sun'iy intellekt orqali uy bekalari o'zlari uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishi mumkin, ya'ni internet orqali. Doston Mardiyev joriy yilda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida bo'lib o'tgan marketing va reklama Edweek 2018 haftaligida o'z loyihalari bilan ishtirok etdi. Innovatsion yarmarkada u 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Bu robotimiz aqlli arva deb nomlanadi. Ya'ni bunga o'zingizda bo'lgan og'ir yuklaringizni bunga joylashtirib qo'ysangiz, o'sha og'ir yuklaringizni sizning orqangizdan kerakli manzilgacha olib borib berish imkoniyati mavjud. Albatta, bu kichik nusxasi. Kelajakda buni yana ham kattaroq qilib rivojlantirish niyatidaman. Buni yana bir foydali tomonlardan biri, buni savdo markazlarida qo'llash mumkin, undan tashqari aeroportlarda va vokzallarda qo'llash mumkin. Ya'ni buni Smart City loyihasiga ham kiritish mumkin. Navbatdagi loyiha mana shunday tarzda ishlaydi va bolalarga rasm chizishni o'rgatish uchun mo'ljallangan. Rasmni qaysi tomondan boshlab, qay tomongacha chizish kerak va qanday qilib tasvirlash kerak, shular haqida to'liq o'rgatadi va bundan tashqari yosh bolalarga o'sha rasmni kodga o'zgartirish, o'sha kodni bunga yuklashni ham o'rgatib bera oladi. Mamlakatimizda Doston Mardiyevga o'xshagan yoshlar ko'p. Ularning imkoniyatlari ham kundan-kun ortib bormoqda. Galdagi lavhamizni yana bir yosh ixtirochi haqida tayyorlash niyatimiz bor. Durbek Rahmonov, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Adabiyot va san'at inson kamolotining qo'shqanoti. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, Davlat chegaralarini himoya qilish qo'mitasida soha xodimlari, san'at arboblari, Yoshlar ittifoqi, Respublika ma'naviyat targ'ibot markazi vakillari ishtirokida tashkil etilgan jonli muloqot shu mavzuga bag'ishlandi. Buyuk sarkarda Amir Temurning askari baquvvat el qudratli bo'lur. Qudratli elning askari baquvvat bo'lur degan ibratli so'zlari mamlakat qudratida yoshlar tarbiyasining ahamiyatini yaqqol namoyon etadi. Ushbu fikrlar o'z mazmun mohiyatiga ko'ra hamon dolzarbligini yo'qotmagan. Vatan sarhadlarini himoya qilayotgan mart chegarachilar mashaqqati issiqni issiq, sovuqni sovuq demasdan kunu-tun ziyraklik bilan xizmat olib boruvchilarning o'zgagina ayon. Kindik qon to'kilgan muqaddas tuproq, xalq va yaqinlarga bo'lgan kuchli muhabbat har qanday to'siqni sabot bilan yengib o'tishda chegarachilarning quvvat manbaidir. Shuningdek, kuchli ma'naviy tayyorgarlik, ilmiy salohiyat zarur hollarda tezkor va aniq qarorlar qabul qilish qobiliyatini oshiradi. Shundan kelib chiqqan holda O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, Davlat chegaralarini himoya qilish qo'mitasi so'nggi paytlarda mutaxassislarning yuksak intellektual salohiyatga ega bo'lishlariga alohida e'tibor qaratmoqda. O'zbekiston xalq artistlari Erkin Komilov hamda Gulchehra Jamilova ishtirokida o'tgan tadbirda xodimlarning faol ishtiroki ko'rsatilayotgan e'tiborning amaliy natijasidir. Bugungi uchrashuvda zaldan shunaqangi san'atni tushungan, bilgan qirralarini bir-biridan ajratadigan insonlar borligiga yana bir bor ishonch hosil qildik. Endi jangchilar bo'lsinmi, posbonlar bo'lsinmi, harbiylar bo'lsinmi, biz o'ylaymizki, yoki bo'lmasam boshqa tomoshabinlar o'ylaydiki, ular faqat shu o'zini ishini biladi, o'zini mehnatini biladi, xolos yo'q. Bugungi kundagi uchrashuvda, bugungi hozirgi uchrashuvda unaqangi fikr umuman tug'ilmaydi. Chunki bular har tomonlama mukammal
Bilagi zo'r birni, bilimi zo'r mingni yiqar deydi dono xalqimiz. Darhaqiqat, bundan deyarli 40 yil muqaddam ishlangan girdob videofilm xususida yosh mutaxassislar tomonidan berilgan savol chegara posbonlarining san'at va adabiyotdan boxabarlik darajasi, zakiylik doirasi kengligini yaqqol namoyon qildi. 38 yil avval o'ynagan girdoblarni gapiryapti. Demak, bizni ijodimizdan hammasi xabardor ekan. Loqayt emas ekan bular. Demak, mana shularga qarab biz asarlar yozishimiz kerak. Sahnada bugungi kunning qahramonlari mana shularmi? Demak, shular haqida qo'rqmasdan dramaturgiyaga qo'l urib, qo'rqmasdan sahnada rejissor qo'yib qo'rqmasa o'ynasak bo'ladi. Darhaqiqat bugun global miqyosdagi beqarorlik, axborot xurujlaridan o'sib kelayotgan avlodni himoya qilish, ularni ona vatanga muhabbat va sadoqat, mustaqillik va ezgulik g'oyalariga sodiqlik ruhi bilan kamol toptirishda bugunning qahramoni obrazini yaratish san'at va adabiyot ahli, ayniqsa ijodkorlar oldidagi dolzarb vazifadir. Adabiyot bor joyda ma'naviyatning rivojlanishi bo'ladi. Bu adabiyotni biz bilamizki, hamma joyda ham o'qib, o'rganish imkoniyati yo'qdir balki, lekin ushbu adabiyotni insonlar ongigacha ularni aniq tub mohiyatini ochib beradigan bu san'at deb bilaman. Bugungi suhbat davomida san'atimizning darg'alaridan shuni bildikki, insoniyat hayotida san'atni qanchalik katta vazifasi, ma'naviyatini yuksaltiradigan vazifasini ochib berishdi. O'zbekiston Respublikasining mudofa doktrinasida qurolli kuchlarning shaxsiy tarkibini ma'naviy, axloqiy va psixologik jihatdan samarali tayyorlash vazifasi belgilab qo'yilgan. O'tkazilgan tadbir chegara qo'shinlari salohiyati va qudratini oshirish borasida belgilangan vazifalar ijrosiga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Bugun o'z faoliyatida muvaffaqiyatlarga erishishni istagan har bir tashkilot va muassasa borki, xalq bilan muloqotni jonlantirmoqda. Davrga murojaat ruknimizga ham ko'plab xatlar kelib tushyapti. Namanganlik yurtdoshimiz Osiyo Usmonova 15 yoshli farzandi Sohiba Odiljonovaning operatsiyasini tashkil etishga yordam berishimizni so'rab murojaat qilgan. Xo'sh, voqealar rivoji qanday kechadi? Bu haqda muxbirimiz so'z yuritadi. Murojaat bo'yicha Namangan shahridagi Sheshak mahallasida bo'ldik. 5000 nafardan ziyod aholi istiqomat qilayotgan mahallada Osiyo va Komiljon Rasulovlar oilasi ham yashaydi. Tor hovlida 3 nafar farzandni voyaga yetkazayotgan oilada sharoit o'zingiz guvohi bo'lganingizdek yetarli emas. Komiljon yollanma ishchi, turmush o'rtog'i Osiyoxon esa bemor qizi Sohibadan ortmaydi. Menga birdan bir orzuim shu qizim sog' bo'lsa bo'ldi. Qizim sog'lig'i muhim menga hammasidan. Yozgan buni yozgan she'rlarni ko'rsam ichlarim isilib ketadi. O'qisa deyman. Bu yil 15 yoshga to'lgan Sohiba 78-inchi maktabning 8-inchi sinfiga borishi kerak. Shifokorlar ruxsat bermagan uchun uyda mustaqil shug'ullanmoqda. Sinf rahbari, sinfdosh do'stlar kelib turishadi. Sohibaga yurak tug'ma nuqsoni, fallotetradasi, surunkali gipoksemiya qon aylanishining 2-chi A daraja buzilishi tashxisi qo'yilgan. Tezroq sog'ayib, tuzalib ketsam deyman. Sinfdoshlarim oldiga qaytgim kelyapti menga. Murojaatni o'rganish jarayonida tibbiyot muassasalari rahbarlari bemorga zarur bo'lgan jarrohlik amaliyotini shu yerda o'tkazish mumkinligini aytishdi. Odiljonova sohiba murojaat qilgan ekanlar, ularda haqida yurak tug'ma nuqsoni, tetrada fallo nuqsoni, bu nuqsonni bizda o'zimizda qilishga imkoniyat bor. May oylarida qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi bilan maslahatlashib, shu kuni Sohibaning dadasi Komiljonni ham doimiy ish bilan ta'minlashga erishdik. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov yoshlar. Bizda hozircha shular, voqealar rivojini davr dasturlari orqali kuzatib boring. Hamisha yaxshi xabar va yangiliklar hamrohingiz bo'lsin.